Voy, man chiroyli qarang. Bo'lmadi. Anuni qarang, videoga. Voy. Nari. Shunda hozir nechtasi bilan tanishdingiz? Uchta Yo, bo'ldi. bu ham chiroyli ekan. Yo, oling qoling, yo, oling. Qarang, shu uchun men aytyapman-da, shu uchun bir ko'zoynak taqib olsam, men bilmadim endi nima qilsam, kuniga ortib ketyapsiz. Bo'ldi. Eson omon xayrlashib olaylik. Eson omon, qarang. Iloji bo'lsa ko'zingiz ko'zingizga tushmasin. Siz ham qaramang menga, bo'ling. Xayrlashing, bo'ling. Turishini qaranglar, tavba qildim. Turshakka o'xshab turibsiz. Ey, kam Xo'rlayvermang, mening ham uvolim bor. Yo, rostdan bundoq qarabsiz. Turshakcha, ana ko'zingga turshak ko'rinyapti faqat. Mayli, mayli. Marhamat. Mayli, nima ham deymiz, azizlar. Turshak bo'ldik, Qalampir bo'lding. Qalampir bo'ldik, hech odam bo'lmadik. Chaqqon bo'ldingiz. Odam bo'lish harakat. Hech bir Abbos bo'lmayapsiz-da. Mayli, azizlar. Ertagacha o'zinglarni asranglar, sog' salomat bo'linglar. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Doimo yuragimizdasiz. Ertaga yana bir bora sizlar bilan milliy telekanalda ko'rish nasib qilsin. Albatta, Abbos gaplariga hammasiga qo'shilaman. Bunchalar zo'rsan deymiz. Ket. 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. O'zinglarni asranglar, sog' omon. Voy. मोहब्बत। दिल का सुकून है एतबार। मोहब्बत। Sap sariq jo'ja. Turshak. Qalampir. Qarang, qanaqa moschamiz jo'jaga. Nima bo'lyapti bu zamonga?